bir masalada o'zingiz yashab turgan hududdagi masjidni imomidan so'rang. Qiyomatda har bir jamoat o'zining imomi bilan keladi. So'raladi. Hozir ko'pchilik yoshlarimiz internet tarmog'iga ulangan, internetning ichida muhtaram azizlar ahli ilm bor. Allomai zamon bor. Shayxlarimiz bor, peshvolarimiz bor. Shular bilan bir qatorda shayxlikni da'vo qilgan soxta olimlarimiz ham bor. Xatarli insonlar bor. Nima uchun xatarli bo'ladi? Chunki siz u bizda e'tiqodimizni buzishlikka, izdan chiqarib olishlikka harakatlar bo'ladi. Bundan siz u bizga ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Mana sir emas, Suriyadagi voqealar. Abdulloh Sufar bo'lsin, Sodiq Samarqandiy bo'lsin, ko'plab yoshlarimizni mana shunday bo'sha joylarda jihod qilishlikka targ'ib qiladi. Ibodat masalalari bu yerda qolib ketyapti. Ilm qolib ketyapti. Biz avvalo jihod qilishimiz kerak. Jihodga targ'ib. To jihod qilmaguncha iymoning mukammal bo'lmaydi. Jihod. Turli xil mana shu hozir yaqinda ham mana Toshkent aeroportida bir qancha yigitlar qo'lga olindi. Suriyaga chiqib ketyapti jangga. Muhtaram yoshlar, ko'zimizni ochaylik. Bu yoqqa borib kimga qarshi qurol ko'taryapti? U Suriyada nima kofirlar yashayapti? U musulmon birodarlar, o'shalar kimlarni o'ldirdi? Imom Buti rahmatullohi alayhi ham jonlarga qasd qildi. Begona emas. O'zini musulmonligini da'vo qilgan. Jihod qilyapmiz deb mana shunday ulug' insonlarni umriga zomin bo'lib ketyapti. Qanchadan qancha masjidlar, madrasalar kuli ko'kka solib yuborildi. Yer bilan yakson bo'ldi. Islomda targ'ib shumi? Muhtaram azizlar, bunday soxtakor da'volardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aldanib qolmaylik. 3-4 ta ma'ruzani eshityapti-da, 1-2 yil shayx hazratlarini mensimayapti. Bu shayx kim bo'pti deydi, u kishi bir adashgan odam deydi. Oldin shayx maqomiga yetib olgansa, vafot etganlarga necha yil bo'ldi? Haligacha yozgan asarlari chiqyapti, chop etilyapti. Mana kecha yaqinda yana bir hadis va hayot Turkum silsilasining yangi bir juzi taqdim qilindi. Taqdimoti bo'ldi. Bu sadaqa ijora emasmi? Dinga xizmat shu bilan bo'lmaydimi? Mezonimiz o'zgarib ketib qolyapti.